Qizlar, bugun man sizlarga yozda bemalol maza qilib kiyishinglarga va hamma kiyiminglar bilan shundoq mos kelib ketadigan кроссовочка larni обзор ini qilib beraman. Do'konimizga shunaqangi chiroyli va katta расцветка larda assortimentda shunaqangi кроссовка larimizdan kelgan materialni ko'rishingiz mumkin. Shunaqangi сеточный bo'ladi. Bemalol casual, даже спортивный, даже manga o'xshab shunaqa qilib klassический shimlar bilan kiyib olsanglar ham rosa ham стильный bo'lib turadi. Qizlar, qaranglar, qanaqangi chiroyli turganini, расцветка larini rosa ham четкий ranglarda olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda oq, бежевый, розовый, коричневый, голубой, бордовый va oq расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. Ikki xil modelda kelgan. Bittasi, ko'rishingiz mumkin, shunaqangi замш bo'ladi va ikkinchi variantini ko'rishingiz mumkin, shunaqangi chiroyli кожа li bo'ladi. Qizlarjonlar, buni turishini qaranglar, qanaqangi четкий bo'lib turadi oyog'inglarda. Размер lari 36dan 40gacha bemalol keladi. Hammanglarni Tamido do'konimizda kutib qolamiz. Har kunligi четкий bo'lib kiyib yurishingizga man sizga bitta zo'r oyoq kiyim topib qo'ydim. Mana buni qarang, каблук qanaqangi удобный bo'lib turadi. Buni oldingi narxi 490 ming edi, endi hozirgi narxida скидка da 294 mingdan bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Rosa ham удобный, maza qilib kiyasiz, ishlarga, o'qishlarga olib ketsangiz bo'ladi. Shu qo'limdagi oyoq kiyimdan даже bugun o'zimga ham olib ketaman, qizlarjonlar. Oldingi narxi 470 ming, endi скидка narxida 282 mingdan olib ketsanglar bo'ladi. Rosa ham трендовый oyoq kiyimlarimizdan bittasi. Oyog'inglarda rosa ham chiroyli bo'lib turadi. Bemalol даже ko'ylaklar bilan, shimlar bilan стилизовать qilib kiyib ketsanglar bo'ladi. Har xil assortimentda olib kelib qo'yganmiz. Do'konimizga kelib bemalol ko'rib ketsangiz bo'ladi. Bilaman, siz anchadan beri каблук kiygingiz kelyapti, lekin удобный каблук topolmayotganingizdan nima kiykin deb rosa ham boshingizni qotiryapsiz. Qotirmasligingiz uchun man sizga bitta zo'r каблук topib qo'ydim. Qarang, qanaqangi удобный ligini, каблук lari o'rtada joylashgani uchun ham oyog'ingizda rosa ham удобный bo'ladi. Кожа lari ham rosa ham yumshoqgina, maza qilib kiyasiz. Oyog'ingiz umuman og'ritib yubormaydi. Каблук ini ko'rishingiz mumkin. Unaqa прям baland emas va слишком past ham emas. Rosa ham удобный, balandli. Ranglarini ham ko'rsatib ketaman. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin: qizil, oq, qora va ivory расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. Rosa ham chiroyli, стильный bo'lib turadi. Bemalol klassический obrazlar bilan, даже ko'ylaklar bilan ham kiysanglar judayam chiroyli bo'lib turadi. Размер larga keladigan bo'lsak, 36dan 41gacha bemalol mos keladi. Tamido do'konimizda hammanglarni kutib qolamiz. Agarda mabodo kelolmay qolsanglar, butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Man bugun sizlarni bir xursand qilay deb storiesinglarga bitta zo'r yangilik bilan chiqyapman. Shu qo'limda ko'rib turgan кроссовочка mizni biz oldin 550 mingdan sotganmiz. Endi hozir скидка dagi narxi atigi 330 ming. Xohlasanglar, shunaqangi кожаный variantidan olib ketsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, shunaqangi замш lari bor. Ranglarini o'zinglar ko'ryapsizlar, rosa ham chiroyli расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. Har xil obrazinglarga bemalol moslab kiysanglar bo'ladi. Hozirgi 2026-yil eng трендовый кроссовочка lardan bittasini sizlar ham xarid qilib kiyinglar. Ko'chada qatga qaramay, eng модница qizlar faqatgina shunaqangi сеточный oyoq kiyimdan kiyib yurishibdi. Shuning uchun ham siz ham quruq qolib ketmang deb tez do'konimizga kelib, скидка dagi narxida shu tuflilarimizdan olib ketsanglar bo'ladi. Oldingi narxi buni 540 ming bo'lgan edi. Hozirgi narxiga keladigan bo'lsak, 324 ming so'mdan bemalol xarid qilib olib ketsangiz bo'ladi. Shunaqangi nima bu? Do'koninglarda hit bo'lib sotilib ketgan narsani menga ko'rsating desangiz, man sizga bemalol shu yerda ko'rib turgan тапочка larni ko'rsataman. Qizlar, qaranglar, qanaqangi стильный. Shu тапочка larimizdan hamma eng модница qizlarimizni olib kiyishgan. Расцветка larini ko'ryapsizmi? Judayam стильный ranglarda olib kelib qo'yganmiz. Ikki xil modelda kelgan. Bittasi shunaqangi judayam chiroyli минималистичный varianti bo'ladi, ikkinchisi judayam яркий bo'lib yurishni xohlasangiz, shunaqangi gulli variantini olib ketsangiz bo'ladi. Расцветка larini ko'rishingiz mumkin. O'zingizni ko'nglingizga qaysi biri yoqqan bo'lsa, o'shani bemalol tanlab ketaverasiz. Размер lari 36dan 40gacha mos keladi. Hammanglarni Tamido do'konimizda kutib qolamiz. Agarda kelolmay qolsangiz, butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Скидка da toshli босоножка so'ragan klientlarimiz uchun do'konimizda shunaqangi chiroyli bo'lgan toshli босоножка larimizdan bor. Qiziljonlar, расцветка larini o'zinglar ko'ryapsizlar, judayam chiroyli. Buni kiysanglar, прям kosmosdan yaltillab turadi oyog'inglarda. Oldingi narxi 560 ming sotilgan, hozirgi скидка dagi narxi 336 ming. Hamma размер lari bor. Hammanglarni Tamidoda kutib qolamiz. Tamido do'konimizga judayam katta assortimentda новинка сумочка larimizdan olib kelib qo'ydik. Xohlasanglar katta, xohlasanglar kichkina, qanaqasi ko'nglinglarga yoqsa, o'shani kelib bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Buni sifatini qaranglar, qanaqangi zo'r qilib ishlangan. Eng lyuks kopiyalari faqatgina bizani do'konimizdan olsanglar bo'ladi. Yana katta размер larini ham ko'rsataman. Qiziljonlar, ichlari rosa ham удобный bo'ladi. Yumshoqgina qilib taqib yurasizlar. Rosa ham стильный bo'lib ko'rinadi. O'zim ham taqib olganimni qaranglar, qiziljonlar. Xohlasanglar, mana shunaqa varianti ham bor. Mashinasi ham shunaqangi yoqdi, juda ham chiroyli. Buni ham качество siga вообще gap bo'lishi mumkin emas. Замок larini ko'ryapsizlar, A kopiya qilib ishlangan. Sifatiga вообще gap bo'lishi mumkin emas. Натуральный кожа da shunaqangi uch xil расцветка da сумочка larimiz ham kelgan. Bularni shunaqa qilib obrazinglarga chiroyli qilib moslashtirib yursanglar bo'ladi. Qaranglar, jigarrang, молочный, qizil, qaysi biri yoqsa, o'shani olib ketsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, shunaqangi ленточный variantlari ham bor, qizijonlar. Rosa ham стильный bo'lib turadi. Ustinglarda ko'ylaginglar bilan стилизовать qilib kiyib olsanglar, obrazinglarni yanada chiroyliroq qilib ochib beradi. Narxlarini hammasini Telegram kanalimizga qo'yamiz. Qaysi biri yoqqan bo'lsa, bemalol yozsanglar, biz sizlarga доставка qilib beramiz. Bizani красоточка klientlarimizni o'ylagan holda do'konimizga judayam стильный turadigan krossovkalarimizdan olib kelib qo'ydik. Qaranglar, qanaqangi четкий bo'lib turadi oyog'inglarda. Shimlar bilan shunaqangi zo'r qilib стилизовать qilib kiyib olsanglar bo'ladi. Объемный, bo'yinglarga bo'y qo'shib beradi, qizlarjonlar. Maza qilib kiyib yurasizlar. Сеточный krossovkalar, umuman oyog'inglar isib ketmaydi, maza qilib kiyasizlar. Uch xil расцветка da olib kelib qo'yganmiz. Bittasi shunaqangi qora, розовый va серый расцветка larda kelgan. Rosayam zo'r turadi. Balenciaga brendiniki, qizijonlar. Ichlari yumshoqqina, rosayam удобный. Razmerlariga keladigan bo'lsak, 36dan 40gacha bemalol mos keladi. Hammanglarni Tamido do'konimizda kutib qolamiz. Oldinlari shu tuflimizni biz 600 mingga sotganmiz. Endi narxlarni прям sindirib yubordik-ku. Shu tuflimizni endi do'konimizga kelib, bemalol 360 ming so'mdan olib ketsanglar bo'ladi. Bunaqa tuflilarni qayerga moslayman deb aytsanglar, sarpoylarga, to'yinglarga, tug'ilgan kuninglarga, hamma shunaqangi to'y hashamli, juda ham chiroyli bo'lgan joylarga borib kiysanglar bo'ladi. Xohlasanglar, bu yerda shunaqangi klassический tuflilarimiz ham bor. Каблук i baland bo'lganiga qaramay, rosa ham oyog'inglarda удобный bo'lib turadi. Buni oldin biz 580 mingdan sotganmiz. Hozirgi narxi esa 348 ming so'mdan olib ketsanglar bo'ladi. Расцветка larini o'zinglar ko'rib olsanglar, rosa ham chiroyli klassический ranglarda olib kelib qo'yganmiz. Razmerlari bor. Hammanglarni Tamido do'konimizda kutib qolamiz. Xuddi Pinterestdan chiqib kelgan, juda ham нежный bo'lgan балеточка larimizni biz oldin 430 ming so'mdan sotganmiz. Hozirgi скидка narxi 258 ming so'mdan xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Качество siga вообще gap bo'lishi mumkin emas. Ranglarini o'zinglar ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. Oyog'inglarni juda ham нежный qilib ko'rsatib turadi. Доставка xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab bor. Hammanglarni Tamido do'konimizda kutib qolamiz. Naqd 5 xil расцветка da Tamido do'konimizga juda ham yumshoq, удобный bo'lgan балеточка larimizdan kelgan, qizlarjonlar. Расцветка larini qaranglar, eng ходовой ranglarda olib kelib qo'yganmiz. Ivory, oq, серый, shunaqangi jigarrang va qora расцветка larda kelgan. Bu балетка larimizni ayniqsa kuz mavsumiga olib kiysanglar, juda ham chiroyli turadi. Obrazinglarni yanada chiroyliroq qilib ochib beradi, qiziljonlar. Razmerlariga keladigan bo'lsak, 36dan 40gacha bemalol mos keladi. Narxlarni Telegram kanalimizga yozib qoldiramiz. 300 ming sotilgan сумочка mizni endi atigi 240 mingni olib ketsangiz bo'ladi. Nimaga bunaqa qimmat deb aytsangiz, качество siga gap bo'lishi mumkin emas. Bunaqa sifatdagi сумочка larni faqatgina bizani do'konimizdan topishingizni o'zingiz ham yaxshigina bilasiz. Endilikda Tamido do'konimizdan брендовый тапочка larni atigi 200 ming so'mdan xarid qilib olsanglar bo'ladi. Bu тапочка larimizni oldingi narxi 460 ming so'm bo'lgan, qiziljonlar. Juda ham chiroyli расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. O'zinglar ko'rishinglar mumkin. Shunaqangi Diorlardan новинка keldi do'konimizga. Темно синий, qora, розовый, серый расцветка lardan bor. Hamma razmerlari bor. Bu yoqda shunaqangi жемчуг li Chanel тапочка larimiz ham bor. Качество siga вообще gap bo'lishi mumkin emas. Oyog'inglarni shunaqangi chiroyli ko'rsatadi, qiziljonlar. Hamma yaxshi ko'rib kiyadigan Hermes тапочка larimizni har xil variantidan olib kelib qo'yganmiz. Расцветка lari bor. Xohlasanglar, kalitli bo'ladi, xohlasanglar, kalitli emas. Qaysi biri ko'nglinglarga yoqsa, do'konimizga kelib, kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Narxini eshitmadim demanglar, atigi 200 ming so'mdan Tamido do'konimizdan sifati eng baland bo'lgan oyoq kiyimlarni xarid qilib olsanglar bo'ladi. Bizani красавица klientlarimizni bilaman, sizlarga eng yoqqan обувь imiz mana shu bo'lgan shu тапочка mizni oldin biz 520 mingdan sotganmiz, endi 312 mingdan bemalol xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Assortimentimizni o'zinglar ko'ryapsizlar, rosa ham katta, ranglari juda ham zo'r. Har xil obrazinglarga moslab, o'zinglar chiroyli qilib kiyib olsanglar bo'ladi. Hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz.